Bu sizga aniq foydali video bo'ladi. Sababi dudbaron, ya'ni vichka tanlashda eng oson usuli. Hozir men ko'rib turganlaringdek to'kimiz 150 ikki xil vichkamiz bor. Brendlarni bekitib berganmiz, shu brendni yomonlamaslik uchun oddiy tabletka va vichkamiz bor. Endi ko'rasizlar ishlashini. Bunimiz ko'ryapsizlar, mana bu birinchi skorost. Bunda lampalar 150 ta qanchalik ishlayapti ko'ryapsizlar, yorug'ligini. Endi buni ham lampasi yonishi zo'r. Endi buni kuchi tekshirib ko'ramiz. Endi bunda mana ko'rgan bo'lsalaring, sразу 3-skorostga qo'yapmiz. Buni ham 3-skorostga qo'yamiz. 3-skorostga qo'yganimizda ikkalasi ham ishlayapti ko'rgan bo'lsalaring. Oddiy birinchi list qo'yib ko'ramiz. Mana ko'rgan bo'lsalaring, listni tortyapti. Ikkinchi ko'rgan bo'lsalaring, buni motori kichkinaligi uchun listni ham tortmayapti, lekin tortish bor. Endi list tortmayapsalaring, endi yana bitta eng yaxshi usuli mana televizor. Televizorni shunday qilib qo'ysalaring, ushlab turasa, demak sizlar eng zo'r vichka olayotgan bo'lasizlar. Videomiz yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib qo'yib, bitta like bosing.